assalomu alaykum pazanda uz kanalimizga xush kelibsiz bugun ko'rinishi to'rtdek bo'lib chiqadigan juda ham chiroyli shohona salat tayyorlaymiz to'g'risi buni salatligiga ko'pchilik ishonmadi demak birinchi masalliqlarni tayyorlab olamiz qaynatilgan sabzi va qaynatilgan kartoshkani qirg'ichdan chiqarib olamiz mayonez va tuz solib yaxshilab ezib pyure holiga keltirishimiz kerak xohlasanglar blenderda maydalab chiroyli krem holiga keltirib olsanglar ham bo'ladi mana tayyor endi idishga qolibni qo'yamiz qaynatilgan kartoshkani qirg'ichdan chiqarib qolibni birinchi qavatiga joylashtiramiz ozroq tuz va mayonez surtib chiqamiz ustidan ko'k piyoz solamiz yana boshqa ko'katlar solsana ham bo'ladi pishgan tovuq go'shtini ham maydalab solamiz bunga tuz sepishimiz shart emas men tuz bilan pishirgandim mayonez surtib tayyorlab olgan sabzi kartoshkali pyuredan solamiz bodringni qirg'ichdan chiqarib suvini siqib yuborib buni ham salat ustiga joylashtiramiz bodringni suvini albatta siqib yuboringlar bo'lmasa salatda suvlari chiqib ketadi biroz tuz sepib qaynatilgan tuxumni qirg'ichdan chiqarib solamiz bunga ham ozroq tuz sepib mayonez surtamiz yana sabzi kartoshkali pyuredan surtamiz bu salatimizni eng tepa qismi orasiga yana o'zinglar yoqtirgan masalliqlardan tersanglar bo'ladi endi qolipni ehtiyotkorlik bilan chiqaramiz mana salatimiz deyarli tayyor o'zi judayam chiroyli shu holatida ham dasturxonga tortsanglar bo'ladi lekin biz yana, yana üçün, yureden, ham boshqacharoq ko'rinishda tayyorlash uchun tayyorlab olgan o'sha sabzili pyuredan salatni yonlariga ham surtib chiqamiz agar qavatlarini zichroq qilib tersanglar ya'ni qolipdaligida zichroq qilib tersanglar yonlariga surtish ham oson bo'ladi so'ng xohlagan bezaklar bilan bezatib dasturxonga tortishilar mumkin men limon va bodringdan bezak berdim mana salatimiz tayyor ko'rib turganinglardek xuddi tortdek bo'lib chiqadi judayam chiroyli orasidagi masalliqlari ham yeyishli ya'ni judayam mazali salat bo'ladi albatta tayyorlab yaqinlaringizni xursand qiling endi esa yoqimli ishtaha keyingi videolarda ko'rishguncha salomat bo'linglar